o'qi. Dunyo o'zgarmasa bizlar joyda turar ekanmiz. O'sish bo'lmasa qayerlarda qolar hunar. Kim yoningda bor qaragin, kim atrofingdadir. Ortga tashladingmi qadam, yoldingadadi. Qanotlar qayrilgan qo'lingda kisha, ba'zida bu jangda bo'lmaydi oson. Sabablar o'shalar, natija o'zidan. O'rningdan tur, o'zingga ishon. Ilm bu nur, registon mash'ali. Tarixiy g'alaba, kelajak sari. O'q, o'zgartir dunyo qarashingni, buyuk tarix uchun. O'q, o'zgartir bir xillikdan chiqib o'sishni boshla. O'q, o'zgartir chegaralardan voz kechish uchun. O'q, o'zgartir parvozingni boshla, baxtli qil oilang. Orzular har xildir, manzillar o'zga. Sen esa o'zingmas, aslida o'zga. Maqsad saridadi qadaming tashla. Ayol ta'lim olganda ta'lim olar bola. Ko'rganing yolg'onmi yoki da haqiqat, yig'ishtir lag'uni. Yoshliging g'animat, standart fikrlar, standart qarash. Orzular jim burchakda jottalash. Oladi beradi bora bu chor. Ko'zlari soq, vijdoni qor. Halolda haq, haromda hazar. Aqlingni ishlat, fikrla qara. O'q, o'zgartir dunyo qarashingni, buyuk tarix uchun. O'q, o'zgartir bir xillikdan chiqib o'sishni boshla. O'q, o'zgartir chegaralardan voz kechish uchun. O'q, o'zgartir parvozingni boshla, baxtli qil oilang. O'q, o'zgartir 80 ming o'quvchi, 10 yillik tarix. O'q, o'zgartir Registon bilan o'zgartir. O'q, o'zgartir natijaga asoslangan ta'lim. O'q, o'zgartir Registon bilan o'zgartir.